Yana bir bora assalomu alaykum meni hurmatli kuzatuvchilarim, podpiskchilarim, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Hammaga xayrli kun tilab qolaman. Bugungi kun kartamizni ko'rsak. Qani kartalarimiz bizga nima deydi ekan? Demak, bugungi kunimizda ertalabdan bir xush xabarlar eshitasizlar. Xush xabar, yangilik yoki kimnidir farzandli bo'lganini eshitasizlar. Karyera ish yuzasidan ochadigan bo'lsak, yangi ish boshlagan bo'lsangiz, ishingiz o'xshashini, oldinga siljish bo'lishini eshitasiz. Maslahatlashasiz. Kimnidir yoniga maslahatli jarayon ketyapti, maslahatlashasiz. Albatta sizni qo'lingizdan keladi. Siz juda irodali, kuchli shaxs ekanligingizni bildirib turibdi. Ayollarimiz ham juda kuchli, hattoki sherni bo'ysundiradigan darajadagi ayol ekanligi ma'lum bo'lib turibdi. Boshlagan ishingiz oldinga siljiydi. Kichik tortishuvlar bo'lishi mumkin, salgina xafagarchiliklar bo'lishi mumkin, lekin oldinga yurishdan hech qachon charchamang. Bu ish yuzasidan ochirim bo'ldi. Endi aqlimizdagi kishiga keladigan bo'lsak, aqlimizdagi kishi yorqin shaxs ekanligini, yaxshi yangiliklar bilan kelayotganligini bildirib turibdi. Maslahatlashyapti. Balki siz haqingizda kimgadir aytgandir, balki maslahat ketayotgandir, balki uylanadimi deb savol bersalaringiz, qizlar uyida maslahat ketyapti, maslahatlashmoqda. Bu yigitimiz aytganini, bir ayolni aytganini qiladi. Menimcha bu onasi bo'lsa kerak, onasini aytganini qiladi. O'ziga ishongan, qat'iyatli yigit. Sal narsaga xafa bo'lib qolavermang, hammasida oldinga siljish bo'ladi. Albatta, yaxshi tomonga bo'ladi. Albatta, yaxshi tomonga ishlaringiz siljiydi. Endi dushmanlarimiz haqida ko'rib bering degan ekansizlar. Dushmanlaringiz sizni kuzatmoqda, porlab ishlaringiz oldinga siljayotganini kuzatmoqda. Menimcha bir nima desa bo'ladi, maslahatlashib kimgadir ilm amal deyiladimi, o'shanaqa joylarga ham borib qolishlari mumkin. U sizni kuchli shaxs ekanligingizni aytayapti bu yerda va sizni nima desa bo'ladi, siz ham yuragingiz toza, ayrim aytgan so'zlaringiz amalga oshishi mumkin. Shunaqa shaxs ekanligingizni bu kishi aytib turibdi. Menimcha erkak kishiga borsa kerak. Ozgina dilingiz og'riydi, ranjiysiz, balki o'zingiz ham bilib turgandirsiz kim ekanligini, lekin oldinga siljishdan to'xtamang. Hammasi yaxshilikka va faqat oldinga qarab yurishdan charchamang degan kartamiz tushdi. Kunimiz xayrli o'tsin. Yana bir bor sizlarga kattakon rahmat. G'oyibona diydorlashguncha sizning Munisangiz. Charchamang.